Sarosiyo tumanida joylashgan Topalang suv omborida o'tgan yili 22-iyun kunida texnogen hodisa kuzatilganligidan ko'pchilikning xabari bo'lsa kerak. Mana Topalang urdi deb hamma adirga chiqib ketyapti mana vohima. Vertolyotlar uchib yuribdi. Mana odamlar adirga chiqib ketamiz deb to'yalantirib qamas mana. O'shanda O'zbek gidroenergiya shirkati mazkur vaziyatda inshootning pastki qismidan katta hajmdagi suv chiqishiga gidroelektr stantsiyaning ikkinchi komponent inshootidagi suv quvuri to'sini shikastlanishi sabab bo'lganligi haqida ma'lum qilgandi. Modernizatsiya loyihasi doirasida sinov ishlari olib borilayotgan bosimli suv quvuri to'sini shikastlanib, qo'shimcha 40 metr sekund atrofida suv miqdori gidroelektr stantsiya binosi orqali chiqqanligi bayon etilgan. Hodisa joyiga Diyor 24 o'z muxbiri ham borib, reportaj tayyorlaganligini muxlislarimiz ham yaxshi eslashadi. Oradan 10 oy vaqt o'tdi. Texnogen holat bartaraf etildi. Hammasi iziga tushgan. Hech kim zarar ko'rmagandek ko'rdi. Lekin hodisadan jabr ko'rganini ma'lum qilgan yurtdoshimiz hali hanuz muammoga yechim izlab ovora bo'layotgan ekan. Keling, dastlab ularning o'zlaridan eshitamiz. Biz 2019-yildan beri faoliyatimiz boshlaganmiz. Yerde 12 ta hovuz tashkil etilgandi. 12 ta hovuzda sazan ham bor, belamur ham bor, tolstalog ham bor, keyin forel ham qilgandik yo'nalishimiz bo'yicha. To'palang suv ombori toshqin bo'lgan yuzaga kelgan paytida hamma shu xalq sarosimaga tushib, suv ko'paygan sathi hamma qochdi. Keyin o'sha payt biz ham hech qanday ilojimiz yo'qligidan hamma chiqib qochdi. Suv ko'payadi, uradi, ketinglar bu yerdan deb shunday xalq vohima bo'lib chiqib ketishdi biz ham. Keyin aradan 1-2 kun vaqt o'tdi, keyin biz ham qochib ketdik tog'larga. Keyin aradan 2 kun o'tib kelsak, bu yerdan to'palangana yo'limizdan posta o'tardi gidrozildan, Keyin o'sha vaqt favqulodda vaziyat e'lon qilganligi uchun hali ham xalq ko'chaga tog'li zonalarga qochib ketyapti. Keyin biz o'sha vaqt keldik, posta o'tmoqchi bo'lganimizda favqulodda vaziyatlar nima e'lon qilingan, hech qanday o'tish iloji yo'q. Keyin posta o'tish iloji bo'lmadi. Keyin yo'li daryo narigi betidan kelib, keyin syomka qildik. Balig'imizdan suv olib ketganligi haqida bular shuni aytdim, balig'imizga suv kiryapti, shuni texnikalar olib kirib oldini yopaylik dedim o'sha payt. Keyin postga hech qanday iloj bo'lmadi o'tishga. Keyin bu yerdan to'y kelgunimizcha uje kelsak, balixonamiz suv urib ketgan, to'laligicha hech qanday baliq qolmagan. Shunday qilib ma'lum bo'lishicha To'palang hodisasigacha Hojiakbar Oltin baliq dehqon xo'jaligi rahbari Hojimurod Narzullayev qarib 2 gektar yer maydonida intensiv ko'l tashkil qilib baliq yetishtirib kelgan. Unga qadar tadbirkorga nisbatan, ya'ni uning faoliyati bo'yicha biror bir rasmiy idora e'tiroz bildirmagan. Hatto faoliyatini rivojlantirish uchun Hojiakbar Oltin baliq dehqon xo'jaligiga bank tomonidan 1 milliard so'm kredit mablag'lari ajratilgan. Biz buni kredit olganmiz, shu paytgacha yop kelyatuvdik. Hozirgi kunda shu asosiy qarzimiz 600 million qolganda, mana hozirgi kunda kelsa 300 million foiz chiqqan bank foizi. Uni hozir hech qanday ilojimiz yo'q bizda. Tayyor mahsulotimiz suvga oqizib ketgan. Hokimiyatga murojaat qildim men. Hech qanday hokimiyat yordam qilib bermadi. Kredit olgan bo'lsang, kreditingni to'la deb menga shuni javob qaytarishdi. Keyin vazirlikka yozdim, vazirlikka joysam yozganimdan keyin viloyat hokimiga yozdim. Viloyat hokimi Sarosiyo hokimiga ularga tekshirish bo'yicha kelib o'rganib chiqishdi, haqiqatan zarar ko'rgan deb kelib ko'rishdi. Keyin aytdim, kredit olganman bankdan, shu baliqchilik rivojlantirish uchun 1 milliard olganman. Shu 1 milliarddan 400 millionni to'laligicha qoplab kelyatdim. Shundan keyin zarar ko'rgan shu mahsulotim, shu zarar ko'rganman, imkoniyatim bo'lmayapti deb Sarosiyo hokimiyatiga murojaat qildim. Keyin viloyat hokimiga murojaat qilganim xatim Sarosiyo hokimiyatiga keldi, keyin kelib o'rganishdi, haqiqatan shunday zarar ko'rgan deb. Kim aytdim, qanday yordam qilib bera olasiz, men kreditim bor shunday. Kim ular aytishdi, biz hech qanday nima emas, haqiqatan toshqin yuzaga bergan deb Sarosiyo hokimiyati qatqi berishdi menga. Kim ular aytishdiki, yo sug'urtaga yo sud orqali murojaat qilib zararini qoplab olishimiz so'ra aytishdi. Keyin Sarosiyo tuman favqulodda vaziyatlarga o'sha vaqt murojaat qildim. Shu shunday baliqxonam shu suv toshqini oqibatiga zarar ko'rdim. Kim ularga bordim, haqiqatan 1-2 marta kirdim. Ha, yordam qilib beramiz deyishdi. Keyinchalik borsam o'zim ustidan yana sen yolg'on ma'lumot qilyapsan deb ustingdan jinoiy ish qo'zg'atamiz deb o'zim do'q bo'lsam qo'rqishdi. Viloyatga yozdim, ular viloyat kelib o'rganib chiqishdi. Hech qanday natijada bo'lmayapti. Murojaatlari besamar ketayotgan tadbirkor sabr kosasi to'lgach sudga To'palang gidroelektr stantsiyasi davlat unitar korxonasi ustidan da'vo arizasi bilan murojaat qiladi.
Xo'sh, jarayon qanday kechgani va yakuni nima bo'lgani haqida qiziqayapsizmi? Afsuski, da'vo arizasi qanoatlantirilmasdan tadbirkorga 17 million 920 ming so'm davlat boji tayinlangan. Bu ham yetmagandek, unga bosim ham qilinayotganligi aytilmoqda. Biz aytgan vakillar kelmayapti sudga. Faqat o'zlarining odamlari kelyapti, hokimiyatning odami kelyapti. U hokimiyat odamlariga ham yuristi ham kelyapti, aytayapti, bir kun kelib tekshiryapti-da. Menga aytayaptiki, "Sen deyapti, sudga da'vo arzani qaytarib olging, qaytarib olmasang, sen deyapti, yerini tortib olamiz" deb. Shuni deyapti hokimiyat yuristi, Ma'rifaga degan aka. Kimga aytdim, "Nimaga bunday deyapsiz?" desam, "Sen deyapti, da'vo arzani kiritgansan, da'vo arzandan qaytmasang, seni joyingni tortib olamiz-da. Hokim qarorini bekor qilib beramiz." Men aytdim, "Men davlatdan kiritganman, chiqqan qaror asosida noqonuniy ish qilmaganman dedim, tadbirkorlik qilganman, davlatga soliqimni to'layap kelyapman" dedim. Chiqqan noqonuniy ishlaganim yo'q dedim. Ular faqat o'zlariga bir tomonlama yon bosyapti-da. Sarasot tuman hokimiyati ham, sud ham chiqqan tadbirkor tomon manfaatiga o'ylamayapti, faqat bir tomonlama ish ko'ryapti. Umid oxirgi najot. Ayni paytda ham tadbirkor Hojimurod Narzullayev haqiqat qaror topishi uchun kurashda davom etmoqda. Shu sud qaroridan noroziligim sababli hozir men viloyat sudiga apellyatsiya yozib berdim hozir. Shu endi 25 aprel kuniga shu apellyatsiya berganimni ko'rib chiqishadi. Shuning javobini ko'rayman. Hozirgi kunda mana bizning qarzdorligimiz 913 million bo'lgan, bank qarzdorligimiz foizi 313 million bo'lgan. Bu kim yordam bera oladi menga hozir? Buncha zarar ko'ryapman. Hech qanday murojaat qilsam, sug'urtaga qilsam, sug'urta yo'q deyapti. Hokimiyatga borsam, hokimiyat aytayapti, suv ombor to'lab beradi deyapti. Suv omborga aytsam, suv ombor deydi, "Men bizning nomimizga emas" deydi, "Daryo kubometr" deydi. Mana ko'rganingizda mana 600 kuba deydi. Hech qanday, lekin Daryo 600 kubaga javob bermaydi. Bergan yana aholi bor. Aholilar nechta aholi bor? Mana qarang, Daryo ichini ular o'zlari qozib xohlagan ishni qilsa ruxsat, lekin bitta tadbirkor kelib ish o'rin yaratib, baliqchilik qilib nima qilmoqchi bo'lsa to'sqinlik bo'ladi. Mandan tashqari bir ikkita baliqchilik nimalar ham bor, ular ham xuddi bizaga o'xshab zarar ko'rgan. Hozirgi kunda ular ham qiynalyapti. Endi masalaning yana bir chigal tomoniga e'tibor qaratsak, tadbirkor Xo'jakbar Oltin baliq dehqon xo'jaligiga olingan 1 milliard so'm kredit uchun garovga Narzullayevning hamqishlog'i, ustozi Qarobek Bobokalonovning savdo majmuasi imorati qo'yilgan. Tabiiyki, katta qiymatga ega mahsulot, ya'ni baliqlar nobud bo'lganligi sababli qariyb 10 oydan buyon kredit foizi va asosiy qarz to'lanmay kelinmoqda. Olganing ustiga tepgandek, bank tomonidan kredit qarzdorligini undirish uchun sudga murojaat qilingan va tadbirkor qarzdorligi garov mulkiga qaratilgan va auksion orqali imorat sotuvga chiqarilgan. Auksion savdosi esa shu yilning 12 may kuni bo'lib o'tishi belgilangan. Vaqtiga kredit olgan paytida ipoteka bank ulardan bitta dachani kredit olgan paytiga berdi bularga. Bular shu kredit pulidan shu dachani pullari yopib keyin dachani o'ziga xususlashtirib oldi bular. Keyin dachaga mancha xarajat qilib, qurilish qilib, uni hozir ishlatayapti bular. Endi bu yoq baliq xonasi bor, bu yoq dachasi bor. Masalan, sotaman kreditni yopaman deb endi bir yildan beri shuni na yopadi, na kreditni yopladi. Shunday sargaron qilib yuribdi. O'zim endi bu zidanani bir kamiga bir 18 yilga qurganmanda, o'zim xattotman. Bir yillik, 6 yillik, 7 masjidga xattotlik qilganman. Bular avval boshidan 400 millionlarga yaqin kreditni olib keldi. Undan keyin bir yildan beri to'xtab qoldi bular. Mani ishim masalan bularga ishonib 3 marta kredit berdim zidanamni masalan. Zaloga qo'ydim. Ishondim bularga. Avval yaxshi ishlab keldi, yordamini ham tegdim. Masalan bulardan men biron foiz yo biron pul olganim yo'q. Alhamdulillah musulmonman. Foizga ishim yo'q man. Shunda xolisanda men bularga yordam qilganman. Endi bunga Alloh guvoh. O'zi ham aytib bersin masalan musulmon bo'lsa. Bilmadim endi. Biroq masalan birovi masalan yaxshilik qilaman deb shuncha masalan dachalik qilib berdik, balixonaga qilib berdik. Shuning evaziga masalan yomonlik ko'rsa u musulmonchi qanday bo'ladi bu? Men unga aqlimga sig'dira olmayapman-da. Vabshim shunday qiynalib o'tishdim-da, aqlimga sig'dira olmayapman. Endi musulmon odam birov ozgina yordam qildimi yo bir yaxshilik qildimi, yaxshilik bilan qaytarsin.
Bunu zaten kopla vermeyim ben kuma. Ham zidaniyamını veriyorum, ham mesela çünkü bankrot olurum. Bir yıldan beri ayında bir gün yok bankrotla geçiyorum. Bir yıldan beri kosta var uçmayalım. İçki tavarlar hem turuttu mesela. İyi, uçamam, bana o kreditden kutsam, uçamam, uçamam de şükür geçe yetip kirliydi. Oradan kaba mehnet figenden ki, bir narsa seçme durup olsa, dünyam ağırıydı. Xullas yechimini kutayotgan chigal bir holat. Bir tarafdan tadbirkorga yetkazilgan zarar undirilmagan. Boz ustiga unga davlat boji qo'llanilgan bo'lsa, kamiga olgan kreditlariga garovga qo'yilgan mahalladoshning ko'chmas mulki sotilmoqda. Hurmatli prezidentimiz, sizdan iltimos qilib qolamanki, shu mana men zarar ko'rganman, shu davlatdan kirit olganman. Men o'ylamaganman bunaqa bunday ofat bo'lishini, bundan zarar ko'rishimni. Bo'yicha murojaatim shuki, men davlatdan kredit olganligim sababli şu zararım tez fırsatta kopla berişlerine şu bize yordam verin. İltimos. Tadbirkorning apellyatsiya şikoyati 25 aprelda Surxondaryo viloyat sudida ko'rib chiqiladi. Kimning manfaati ustun bo'lishi hozircha noma'lum. Ammo dastlabki sud ishida Xojakbar Oltinbaliq dehqon xo'jaligining hokim qarori va boshqa qonuniy asoslarga ko'ra tashkil etilganligi, unga tegishli hujjatlar qonuniy deb hisoblanganligi uchun kredit mablag'i ajratilganligi kabi faktlar inobatga olinmagani aniq. Diyor 24 uz sayti voqealar rivojini kuzatishda va tafsilotlarni ochiqlab borishda davom etadi.